Assalomu alaykum. Yana yangi vloglarimizga xush kelibsizlar. Sizlarni hoybona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun mana dam olish kuni, yakshanba. Dadamiz ham uyda. Shu lavashli juda ham mazali yumshoq nonushta desa ham bo'ladi. Abedga ham tayyorlasa bo'ladi. Ko'proq abedga tayyorlayman. Xo'jayinim juda ham yoqtiradi. Bolajonlar ham yumshoqini sevib yeyishadi. Shuning uchun bugun ham shunaqa zakaz berishdi. Abedga tayyorlamoqchiman. Bizga kerakli masalliqlar: pomidor bodringi, mayda somoncha shaklida to'g'rab olaman va ketchup mayonezi ichiga solib, ozroq tuz bilan aralashtirib yordim. Ko'proq mayonezi xamirini o'ziga surtardim. Bu safar salatga qo'shib yordim, bir yo'la tezroq tayyor bo'lishi uchun. Sir kalbasalarimizni qirg'ich yordamida chiqarib olamiz va aralashtirib olamiz hammasini. Ikkalasini birlashtirib. Aralashtirib bir chekkaga olib qo'yamiz. Endi lavash xamirlarimizni bo'laklarga bo'lib olamiz. Oshxona qaychimi yordamida kesib olaman. Pichoqdan ko'ra qaychida kesish osonroq bo'ladi. Lavash xamirlarimizni bo'laklarga bo'lib olamiz. Shu buklangan holatida kesib olaman. Xolasiz. Kichikroq bo'lishini xohlasangiz, kichikroq kesasiz. Tabiiyga ko'ra kesib olasiz lavash xamirlarini. Yana o'rtasidan kesib oldim. Katta-katta bo'lib tayyor bo'ladi. Xohlasangiz, yana kesganimizni o'rtasidan kesasiz bo'ladi. Ekranda ko'rsatib o'taman. Shu shaklda kesasiz, sal kichikroq lavashlar bo'ladi. Hammasini kesib oldik. Endi masallarimizni o'rashib boshlaymiz. Kabasa sirlarimizni yoyib olamiz bir tekisda. Ozroq ko'proq solish o'z xohishingiz. Bir tekisda yoyib olamiz va salatlarimizni ham sola olamiz. Endi o'rab chiqamiz. Chetlarini bukish shart emas, shundoq dumalatib o'rab olamiz. Ochilib ketmaydi, xavotir olmanglar. Keyingisiga esa birinchi salatimni sovaldim, mayonezlarini surtib. Juda ham mazali bo'ladi, albatta tayyorlab ko'ringlar. Bolajonlaringizga ham, oila a'zolaringizga ham yoqadigan taom bo'ladi. Tez-tez tayyorlayman, yumshoqqina yeyishadi, bolajonlar ham yaxshi ko'rishadi. Shu shaklda o'rab tayyorlab olamiz. Nonga xamir tayyorlab qo'yganidan yonida mana ko'rib turganingizdek laganda ko'pib chiroyli bo'lib turibdi. Lavash xamirlarimizni tayyorlab oldik mana. Endi alohida laganimizga 3 ta tuxum chaqamiz. Ozroq tuz bilan aralashtirib olamiz buni ham. Abitga o'zi nonga xamir qilganidim, ko'proq silmishni masla solib xamir tayyorlaganidim bo'g'irsoq qilaman deb. Lekin uydagilar lavash yegisi kelibdi, shuning uchun lavash tayyorlashga o'tdim.
Tavamızga yağımızı kuyamız ve yağımız kızı gün geçe nanımızı xamirdan azıraq boğursaq üçün alamız. Yumşaq qana çıraylı xamir bo'lgan. Qolganini o'rab olib qo'yamiz. Non pişiramiz bundan. Mayda-mayda bo'laklarga bo'lib zuvala tayyorlay olamiz. Lavaşlarımızı pişirgünümüzgeçe bokursalarımız yine tınıp dam olup duradı. Pişkendeyem yumuşak bulup pişadı. Şunun için zuvala tarla bir çetke alıp koyamam. Yağımız ham kızdı. Endi lavaş hamırlarımızı tuxumga bilip yağda kavru olamız. Orka oldu kıp kızıl çıroli qizarib pishgunga qadar. Mana lavashlarimiz pishyapti. Bir tarafi qizardi. Endi orqa tarafini o'giramiz. Ko'rganingizdek juda ham chiroyli bo'lib qizarib chiqadi. Yarim soatda tayyor bo'ladi. Nonushtaga tayyorlasanglar ham ertalabda yumshoqqina yeyishli bo'ladi. Chiroyli bo'lib qizarib pishdi mana. Ustilari kusragan, ichlari yumshoqqina bo'ladi. Birinchisini pishirib oldik. Barchasini shu shaklda pishirib olamiz. Birinchi pishgan lavashlarimizni sizlarga bo'lib ichlarini ko'rsatib bermoqchiman. Lavash xamirlarimizni, lavashlarimizni hammasini pishirib oldik, qizartirib. Endi bo'g'irsoqlarimizni pishirib olamiz. Orqa oldini qizartirib olamiz bularni ham. Nonimizni ham zuvalachilar yasab qo'ygan edik, tinib turgan edi. Duxovkamni ham yoqdim. Zuvalalarni tayyorlab, non shakliga keltirgunimgacha duxovkamiz qizib turadi. Nonimiz yasab olgandan so'ng yana 10-15 minut tindirib qo'ysak, nonimiz yumshoqqina bo'lib ko'tarilib chiqadi. Listlarini ham qizitib solaman nonlarimni. Listlari qizigungacha olib qo'yamiz va pishirib olamiz. Nonimiz pishgungacha pechenye tayyorlaymiz. O'g'lim shunaqa ovsyankali, shokoladli pechenyeni yaxshi ko'radi katta o'g'lim. Magazinda olib yedi ko'proq. Shuni xayolimga kelgan narsalarni solib, taxminan pishirib ko'rdim. Juda ham o'xshab chiqdi. To'liq mahsulotlarni esa videoni ostiga yozib qoldiraman. Sizga qiziq bo'lsa, o'tib ko'rib, tayyorlab ko'ringlar. Tayyorlab olamiz, tindirmasdan, qo'limiz yordamida dumaloq shakl berib, 180 gradusda pishirib olamiz. Juda ham mazali, yumshoqqina bo'lib pishib chiqdi. Ko'rib turganingizdek,
Bu arada ovqat ham tayyorladim. Nonimiz ham pishib chiqdi mana. Qanchalik yumshoq, chiroyli chiqqanini ko'rsatyapman. Kartoshka qovuraq oldim osongina kechlikka. Dadasi kolbasali kartoshka tayyorlay qoldi o'zimga deganida shunga kolbasali kartoshka pishirib qo'ydim. Shunday qilib taomlarimiz ham tayyor. Nonlarimni bo'lib, ichlarini ko'rsataman. Shuning bilan yakshanba kunimiz nihoyasiga yetdi. Hammaga xayrli tun. Biz magazinga keldik, bolalarimga kiyim qilgani. Abbosning mana ikkita futbolkani kiyib ko'rdi. Chiroyli ekan. Almashtir. Ikki mashinani almashtirib chiq endi. Futbolkalarni ko'tarib chiqdim, bo'ptimi? Bo'pmi? Детский мирда juda ham ko'p narsa skidka bo'lyapti ekan. Hozir yozgi kiyim qilmoqchi bo'lganlarga tavsiyam, bo'lsa ham chiroyli narsalar ketdi. Kelib olinglar bolajonlarga. Faqat yaqali ko'ynaklarni yoqtiraman. Yozga chiroyli katta bolalarga o'xshab turadi. Mana shu oq ko'ynak desilarda bo'lsa, boshqa detski mirda ko'rgan edim, yoqqan edi. Razmerlari yo'q ekan bu yer boshqa detski mir. Razmerlari yo'q debman. Oq yoqali ko'ynakni boshqa joyda bor ekan. U kichkinalar qatori edi ekan. Yoqali ko'ynakdan ham kichkina o'g'limga oldim. Katta o'g'limga detski mirdan razmerlari pashti yo'q. Shu oq futbolkani boshqa detski mirda kiygizib ko'rgandim o'sha kuni olmagan edi. Bugun majbur oldirdim. Har xil shortilar kelibdi. 7 xil, 8 xil katta bolalarga ham, kichkinalarga ham. Shu ham zo'r narxda. Albatta kelib olinglar. Biz endi ovqatlangani burgerga kirdik. Bolajonim o'yinchoq oldi, katta o'g'lim kitob oldi. O'ziga yoqtirgan narsalarini tanlashdi. Mana endi o'tirib mashinasini tiklayapti. O'g'limni mashinasi bitibdi. Aylantirib ko'rsatingchi. Payga mashina ekanda o'g'lim. Burgeringiz yeng endi sovib qoldi o'g'lim. Maktabdan nari keldik Targ'ov sentrga, uyimizga yaqin joyda. Shuning uchun oq ko'ylaklarda bolajonlarim. Endi Kari magaziniga kirdik. Bolajonlarga o'zimga oyoq kiyim ko'rgani. Mana shu qora patinkalar ham juda ham yoqdi. Shu ipligi ham juda ham yoqdi. Har xil krossovkalar ko'rdim. Lekin tanlay olmadim. Dadamiz bilan kelib tanlab oladigan bo'lib keldim. Sumkalar tanladim. Narxlari ham juda ham yaxshi ekan. Shu oq sumka ham juda ham yoqdi menga. 2.5 Shuning bilan mana ertasi kungi vloglarimiz ham videolarimiz ham tugab, nihoyasiga yetdi. Yana kelgusi videolarimgacha Alloh kamonat bo'ling, kanalimga obuna bo'ling va like bosishni unutmang.